Assalomu alaykum YouTube tomoshabinlari, hurmatli obunachilar. Mana bugun Qarshi shahar Farhod bozoridamiz. Suv nasoslari uchun mana alohida pompalar narxlari bilan tanishtiramiz. Kanalda yangi bo'lganlar obuna bo'linglar, like bosinglar. Qiziqarli videolar chiqarishda davom etamiz. Bularga pompalar bular. Bular pompa. Mana bular pompalari. Mana bular suv motorlari. Suv motorlari. 200 li, 150 li, 100 li. Xohlasangiz mana yangi kelgan bir fazaga ishlaydigan 150 li nasosimiz bor. Suv ichida turadigan. Bir fazada ishlaydi bu. Nechchi li bu? Bu 150 li suv chiqaradi, suv ichida turadigan. Narxi nechchi pul? Narxi 2 million 500 ming so'm. Mana xohlasangiz vakumlarga kelgan yangi model. Xo'p, mana bu bor mana chugunning qalini 2 million so'm. Mana 100 ligi bor 1,5 million. Mana bu 2 million 200 ming so'm. Mana bu 1 million 800 ming. 3 million so'm. Mana bu ikkalasi 3,5 milliondan. Komplek 8,5 millionga 9,5 million so'm chiqadi. 100'li, 89'li, 50'li, 76'li, 100'li. Yangi kelgan motorlarimiz vakumli asosida o'zi suv oluvchi. Elektriski? Elektriski. Bir fazaga ishlaydi. 220 ga ishlaydigan asoslar. Narxlar bilan tanishtiramiz, qadrli do'stlar. 2 million 500 mingmi bu? Ha, 2 million 500 ming mana shu. Mana bu 76'lisi bor. 2 million 200 ming. 50'ligi bor 1 million 700 ming. Bulaçı. 89 var 2 milyon 300 ming so'm. 100 ligi var 2 milyon 400 ming so'm. Mana qadrli do'stlar, ushbu do'konda mavjud narsalar bemalol kelib xarid qilishlaringiz mumkin. Suv nasoslari, benzopila, katta nasoslar mavjud, karchiklar bor. Stabilizatorlar bor. Mana qadrli do'stlar, kamenni pechkamiz. Gaz bilan yoqiladi, yoqilg'i turi. 2,5 million so'm. Ha, 2,5. Mana qarab do'stlar, kattaligi. Mana do'stlar. Keyin svarishni apparatlar bor, mana svarka apparatlari qadr do'stlar. Har xil turlari mavjud. Qarshi Farhod bozori 777 do'kon. Bemalol kirib xarid qilishlaringiz mumkin. Narxlar kelishilgan holda qilib beriladi. Qadr do'stlar, ushbu do'konda mana zapchaslarni ham topish mumkin. Aka, nimalar zapchasi bor bu yerga? Benzin motorlar ha? Ha. Sonra dizel ne ha? Ha dizel ne ya? Dizel motorlarını. Zapçasları bu. Qadrli do'stlar, kanalda yangi bo'lsangiz obuna bo'ling, like bosing, do'stlarga ham ulashing. Biz esa qiziqarli videolar chiqarishda davom etamiz.